Assalomu alaykum, hurmatli Instagram ahli. Mana bugungi bizning obyektimiz. O'tgan safar sementlarni tushirayotgan vaqtda reklama qilib edik ozgina vaqtlarda. Mana ish jarayonini tushirish uchun keldik. Xudo xohlasa, mana yigitlarimiz tinimsiz xizmatda. Ishni video mobaynida ko'rib boraverasizlar. Rahat do'stimizni xonadonga tashrif buyurdik. Rahat jo'ra, mana rahmat, молодец. O'zim qarab turmay kirishib yotir yigitlar bilan birgalikda. Ishlar zo'r. Ishlarga omad. Kamchilik yo'q. Закон bo'lib qoldi hammasi. Mana qo'yyapmiz. Так, kimda shunday xizmatlar bo'lsa, Sardor Stroyga xabarlashaverasizlar. Beton quyish xizmatlari, penobloklar yetkazib beramiz hammasini sifatli turda, xudo xohlasa. Ishlarimizni video mobaynida ko'raverasizlar. Qani, xudo xohlasa, mana ikki taraf endi oldi qismi qoldi, xudo xohlasa, uch taraf почти bitib qoldi. Mana стяжка larimizni ko'raverasizlar. Tep tekis sifatli turda yigitlarimiz ishni o'zlaringiz ko'rib baho beraverasizlar. Mana yigitimiz yog'ina qarab ko'rsatib boraverasan, xudo xohlasa. Uch taraf bitib turibdi, xudo xohlasa. Obyektimiz kattaroq ekan объём i. Mana shu yerlardan лестница lar qilib, xudo xohlasa, ishni taybi qilmaslik uchun mana maqanaqani yo'laklardan chiroyli tarzda qilib ishlab berdik. Mana, hammayoq xudo xohlasa yurib aylanib mallarga da qaraveradi, xudo xohlasa. Gidib yoqqa yoqqa chiqib ketaveradi bu yoqdan. Kimda shunday xizmatlar bo'lsa, xabarlashaverasizlar, xudo xohlasa. Yigitlarimiz sifatli qilib quyib beradi. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, hurmatli yurtdoshlar. Mana, obyektimiz shundaroq. Shu bir haftalab qolib ketdi bu yerda to'g'risi. O'rtada yomg'ir, погода larimiz ham sal buzilishib oldi. Shu sababdan bir kun yarim kun irgilishma bo'ldi burada. Telefon nomerlar ekranda bo'ladi. Kimda shunday xizmatlar bo'lsa, xabarlashaverasizlar, xudo xohlasa. Shunday qilib, hurmatli yurtdoshlar, bugungi bizning qisqacha обзор imiz mana shulardan iborat. Kimda shunday xizmatlar bo'lsa, bizga xabarlashaverasizlar. Biz sifatli turda ishlaringizni bitkazib beramiz. Instagram kanalimiz Sardor Stroy, YouTube kanalimiz Tinchlik TV kanallariga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Telefon nomerlarimiz 24 soat aloqada, xudo xohlasa.